Hammaga salom, do'stlar. Bugun sizlar bilan biz Granny 1 o'yinida eshikdan qochishga harakat qilamiz. Videomiz qiziqarli bo'lar. Like bosib obuna qo'yinglar. Va biz videoni boshladik. Endi bexavotir tinch o'ynaymiz. Endi o'ynayapti-da bu chunki. Ketyapsiz. Namozga eshik ochiladi. Keyin biz nima qilamiz keyin? Mana yerda asan endi tushiraylik-da. Tushiraylik-da. Nimalar tushirish kerak edi? Tushdi. Tushdi, ekran chaqatyapti. Olla. Bu kameraga ham qarab turish kerak. Kameraga ham qarab turish kerak bo'ldi. O'shaning uchun men buni bekorga o'ynaganim yo'qda. Sizlar ham o'yin sotib olsalaring bo'lar, men bularni o'yinda sotib olyapman. Hozir men hozir mana bu yerda ochsam ko'kkalit chiqadi. Ishonchim keldi. O ko'kkalit. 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 Ketdik. Ketdik. Keyin nima ishlatamiz? Nimadir ishlatamiz. To'xtanglar, tushiramiz. Tushamiz. Men esimdan chiqdi. Opali. Ko'ringlar. Ana uni otib tushirsak, bu video tugaydi. O'shaning uchun haligini ishlatib ekran vashshaqa deyapti. Bunga ham like bosib qo'yinglar qachishiga ham. Men buni bekorga ishlatgan yo'q bu videoni. Shuning uchun videomga like bosib obuna qo'yinglar. Demang. Hammalaring qo'shiq yoqib bular bolalar. Yo'q. Shu. Kukuroys. Yo'q, o, avtomat o. Ko'pincha avtomatni ketdi. Bolalar, videomiz tugadi. Like bosib obuna qo'yinglar. Biz hali video qiziqarli bo'ladi. Like bosib obuna qo'yinglar. Sizlar bilan Ergashim Muhammadiyev bo'ldi. Hammaga xayr. Like bosib obuna qo'yinglar, ha. Bo'lmasa bitta 100 mingta ham bo'laylik. 50 mingta, 100 mingta, 20 mingta bo'lishimiz kerak. Bo'ldi, biz o'yin